Xuroqa safari. Xunayna qabilasi o'rnashgan yerlar Xuroqa deyilar edi. Janob Rasululloh alayhis salomdan o'sha tomonlarga bir bo'lak askar yo'lladilar. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam suyadigan u paytlar hali yigitlik ostonasida turgan Usoma ham bu bo'lak ichida edi. Xuroqaga yaqin qolganida qo'mondon vaziyatni aniqlash uchun unga so'lga odam jo'natdi. Olingan xabarlarni o'rganib, o'shanga ko'ra tadbir olib, qabila yerlariga ancha-muncha yaqin bordi. So'ngra askarlarga bunday xitob qildi: Sizlarga Allohdan qo'rqishni va menga itoat etishni tavsiya etaman. Buyrug'imga qarshi chiqmanglar. Chunki amr ostidagi shaxs o'z boshicha harakat qilishga haqqi yo'q. Ey falonchi, sen falonchi bilan birga bo'lasan. Ey falonchi, askarlarni shu tariqa ikkita-ikkitadan taqsimlagandan so'ng yana so'zida davom etdi. Ogohlantiraman, hech kim birodarini tashlab orqaga qayta ko'rmasin. Sheriging qani desam, bilmayman demasin. Men takbir aytganimda sizlar ham takbir aytasizlar va hammalaring birdaniga odamlarni qurshab olasizlar. Oradan hech qancha vaqt o'tmay qo'mondonning takbir hayqirig'i eshitildi. Askarlar ham takbir aytib olg'a tashlanishdi. Qabila ahli nima ro'y berganini dabdurust bila olmay qoldi. Shunga qaramay qilichlarni qo'lga ola sola hujumga ketishdi. Jang shunday boshlandi. Usoma sherigi bilan yelkama-yelka urushayotgan edi. Bir payt Nahiq ibn Mirdos ismli mushrikka ko'zi tushib qoldi. U kuchli, quvvatli bir odam edi. Ro'parasiga kelgan musulmonni yer tishlatardi. Usoma bilan sherigi uning ustiga otilishdi. Qilichlar sharaqladi. Ikki tomondan ham solishuvlar bo'ldi. Nihoyat ikki kishiga bas kela olmasligini Nahiq angladi. Bir daraxtning panasiga o'tdi. Baribir qutula olmasligi ma'lum edi. La ilaha illalloh deya baqira boshladi. Usoma sherigiga qaradi. To'xtama. Buning ishini bir yoqlik qilib qo'ya qolaylik demoqchi bo'lardi. Lekin Ansor sherigi qilichini tushirdi. Iymon kalimasini aytib turgan odamga qanday qilich ko'taraman dedi. Usoma esa pishib qolgan ishni yarmida tashlab ketkisi yo'q edi. Chunki u mushrik oldin qilich soldi, o'ldirdi. Musulmonlar boshiga balolar yog'dirdi. Keyin esa o'ldirajagini qutulish yo'li qolmaganini anglagach La ilaha illalloh dedi. Bordi-yu bu holning aksi bo'lganida nima bo'lardi? Ya'ni Usoma uning emas, u Usomaning holini tang qilib qo'ysa-yu, o'ldirishi aniq bo'lib qolsa, nima qilardi? Qilichini qiniga solib, "Ey birodar, seni o'ldirmayman. Men ham musulmon bo'laman, sening diningga kiraman" deb Usomani quchoqlab olarmidi? Yoki boshqalarni nima qilgan bo'lsa, o'ylab o'tirmay, buni ham shunaqa qilarmidi? Bu xayollar Usomaning zehnidan yashin tezligida kechdi. So'ngra bir qarorga keldi. Havoda hilol chizgan qilich zarb ila Nahiqning ustiga indi. Urush nihoyasiga yetdi. Juhaynaliklar o'zlari loyiq bo'lgan jazoni topishdi. Musulmonlar qo'lga kiritilgan o'lja mollarini olib, Madina yo'lini tutishdi. Madinaga yetib kelgach, Faxri koinot janobimiz sallallohu alayhi vasallamga tafsilotli ma'lumot berildi. Usoma qilgan ish ham aytildi. Shu ongacha o'zining to'g'ri yo'l tutganiga hech shubhasi bo'lmagan Usoma Payg'ambarlar sultoni sallallohu alayhi vasallamning yuzlarida o'z zotining mamnun
mamnun emasliklarini bildiruvchi asarni ko'rdi-yu, qalbining teranliklarida nozik alamlar g'imirlay boshlaganini his etdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam og'ir bir qayg'u bosgan edi. U odamni La ilaha illalloh deganidan keyin o'ldirdingmi? Deb qaytadan so'radilar. Bu ovozda savol so'rashdan ham ko'ra qattiq bir koyish va azor bor edi. Usoma o'zini qo'lga olishga harakat qilib, uning gapi yolg'on edi, jonini qutqarib qolish uchun aytdi dedi. Gapining yolg'onligini isbotlash uchun qalbini ochib ko'rishing lozim-ku. Bu so'zlar bilan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qalbdagi narsalarni yolg'iz Alloh bilishini anglatgan edilar. Janobimizning bu tanbehlari qarshisida Usoma bir so'z deya olmay qoldi. Shu yerda hozir turganlar u zot sallallohu alayhi va sallamning peshonalari o'rtasidagi tomir qabarganini ko'rishdi. Bu tomirlari jahllari chiqqanida qabarishini tajribadan bilishar edi. Qiyomat kuni La ilaha illalloh so'zi tamog'ingdan olsa, senga kim yordamchi bo'ladi? Usoma qilib qo'ygan ishining dahshatini his etdi. Dod deb yuboray dedi. Ey Allohning payg'ambari, Allohdan gunohimni kechirishni so'rab bering, duo qiling dedi. Yig'lamoqdan beri bo'lib. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam esa hamon Qiyomat kuni La ilaha illalloh so'zi qarshisida qanday chora topasan derdilar. Usoma kichrayib ketdi. Peshonasidan terlar quyildi. Rasululloh alayhi salomning takror va takror dakki berganlarini ruhini cho'ktirib yubordi. Yuragining tub-tubida koshki bugungacha musulmon bo'lmasaydim degan og'riqli o'y kechdi. Ansor sherigidan ibrat olmaganiga pushaymon bo'ldi. Uzr so'radi. Ey Allohning rasuli, so'z beraman. La ilaha illalloh degan odamni bundan keyin o'ldirmayman dedi. Mendan keyin hammi? Sizdan keyin ham. Janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam masalani shu yerda yopdilar. U odamning xuni to'landi. Payg'ambarimiz Usomani Na qadar yaxshi ko'rishlarini bilmagan odam yo'q edi. Shunga qaramay, islom dinining hukmi oyoq osti bo'layotgan bir paytda aql ko'ngilni tan olmasligi bu voqea bilan ochiq ma'lum qilindi. Qolaversa, hukm berilayotganida ishning zohiri e'tiborga olinishi lozimligi ham anglashildi. Bir marta, ha Bir martagina musulmon ekanini aytgan insonga "Yo'q, sen musulmon emassan" deyish haqqi hech kimga berilmagani ma'lum bo'ldi. Bu achchiq tashnom boshqalarga ham qattiq ta'sir etdi. Bir kuni Miqdod ibn Asvat sevikli janobimizning huzurlariga keldi. "Ey Allohning payg'ambari, nima deysiz? Jangda bir odam bilan qarshilashsam, u bilan solishsam, meni ursa va bir qo'limni uzib yuborsa, keyin jonini qutqarish uchun bir daraxtning orqasiga yashirinib, men musulmon bo'ldim desa, uni o'ldirsam bo'lmaydimi? Bo'ladimi, yo'qmi? Yo'q, o'ldirmaysan. Ammo ey Allohning payg'ambari, u odam axir Mening qo'limni kesib tashlagan-ku. Uni o'ldirma. Agar o'ldirsang, u avval sen turgan martabaga chiqadi. Sen esang, u odam iymon keltirmasidan qaysi martabada bo'lsa, o'sha martabaga tushasan. O'sha kunlari yana bir voqea bo'ldi. Sulaym qabilasidan bir kishi tuyalarini oldiga solib qayoqqadir ketayotgan edi. Qarshisidan sahobalar chiqib qolishdi.
Sizlarga salom bo'lsin. Assalomu alaykum, dedi sipoyimlik. Senga ham salom bo'lsin, deb javob qilishdi sahobalar. Shu bilan haligi odam ham mu'minlar ham o'z yo'llariga ketishdi. Hech qancha yurmay ko'ngillariga shayton oraladi, shubhalar soldi. Bu shubhalar tez kurtak yoydi. Bu odam o'zidan o'zi bizga yaxshilik tilabmi salom berdi, deb to'xtashdi. Oldidagi tuyalarini ko'rdilaringmi? Shuncha tuyaning egasi bo'lsalaring, sizlar ham salomsiz o'tmasdilaring, deyishdi yana. Qisqa vaqtda bir qarorga kelindi. U odam jonini va molini qutqarish uchun o'zini musulmon qilib ko'rsatdi. Musulmonlarga yoqadigan shaklda salom berdi deb hisoblashdi va orqasidan yetib olishdi. Ey og'ayni, qani to'xtachi? Salom berishdan maqsading nima edi, deyishdi. Men musulmonman, sizlarning ham musulmon ekanlaringni bilaman. Shuning uchun salom berdim, deb javob qildi tuyalar egasi. Tuyalaringni qutqarib qolish ilinjida shunaqa xiyla qilgan bo'lmagin tag'in. Yo'q, men musulmonman. U so'zini davom ettira olmadi. Ustiga yopirilishdi. To'xtanglar, bunday qilmanglar, degan so'zlar eshitildi. Lekin bular bo'lar ish bo'lgan edi. Sal o'tmay o'rtani vahshiy bir jimlik qopladi. Sulaymlik odam qonga belanib yotardi. Tuyalarni oldilariga solib Madina sari haydab kelishdi. O'lja qilib olingan tuyalar payg'ambarimiz huzurlariga keltirib, hodisa tushuntirilayotgan paytda ilohiy dargohdan Jabroil alayhissalom ham yo'lga chiqqan edi. Peshonalaridan ter quyilgan payg'ambarimiz alayhissalom oradan bir muddat o'tkazib, hozirgina kelgan vahiyni dona-dona qilib o'qib boshladilar. Mo'min mo'minni faqat bilmagan holdagina o'ldirib qo'yishi mumkin. Kim bir mo'minni bilmay o'ldirib qo'ysa, u bir mo'min qulni ozod qilishi va o'likning egalariga agar kechib yubormasalar xun to'lashi vojibdir. Agar o'ldirilgan o'zi mo'min bo'lib sizlarga dushman qavmdan bo'lsa, faqat bir mo'min qulni ozod qilish vojib. Agar u sizlar bilan sulh tuzgan qavmdan bo'lsa, uning egalariga xun to'lash va bir mo'min qulni ozod qilish lozim. Bas. Kim ozod qilish uchun bir qul topishga qodir bo'lmasa, Allohga tavba qilib muttasil 2 oy roza tutishi lozim. Alloh bilim va hikmat egasidir. Kim qasddan bir mo'minni o'ldirsa, uning jazosi jahannam bo'lib o'sha joyda abadiy qolajak va u Allohning g'azabi va la'natiga uchragan va Alloh unga ulkan azobni tayyorlab qo'ygandir. Ey iymon keltirganlar, qachon Alloh yo'lida jihod uchun safarga chiqsangiz, dushmanlaringizni aniq tanib olinglar va sizlarga salom bergan yoki taslim bo'lgan kishiga bu dunyo matohini o'lja ko'zlab sen mo'min emassan demanglar. Zero Allohning huzurida behisob o'ljalar bordir. Ilgari sizlar ham shunday kofirlar qo'l ostida musulmonligingizni yashirib yurishga majbur edingiz. Endi Alloh sizlarni islom davlatida yashash ne'mati bilan mamnun qildi. Bas, dushmanlaringizni aniq tanib olinglar. Albatta Alloh barcha ishlaringizdan xabardor zotdir. Niso surasi 92-94 oyatlar. Janobimiz bu oyatlar hukmini amalga aynan joriy etishlari ma'lum. Ammo haligi odamning o'limidan keyin nimalar bo'ldi? Moli kimlarga berildi? Xuni kimlarga o'taldi va qanday o'taldi? Bularni bilmaymiz. Ehtimol shu voqeaning bir natijasidir. Qul ozod etish jazosi berilganlardan biri
qora tanli cho'risini yetaklab keldi. Ey Allohning rasuli, mu'min bir qulni ozod etishim kerak. Agar shu cho'ri qul hisoblansa, men uni ozod qilaman dedi. Janob Rasululloh alayhi salom cho'riga o'girildilar. Allohdan boshqa ma'bud yo'qligiga iqrormisan deb so'radilar. Ha, men Allohning payg'ambari ekanimga ishonasanmi? Ha, o'lgandan keyin tirilishingga ishonasanmi? Ha. Bu javoblarni olgan janobi payg'ambarimiz haligi odamga qaradilar. Uni ozod qil. Ayni shu maqsadda keltirilgan yana bir cho'rini Rasul akram alayhissalom shu tariqa imtihon qilib ko'rdilar. Alloh qayerda deb so'radilar. Cho'ri ko'zlarini yuqori ko'tardi. Ko'kda. Men kimman? Siz Allohning payg'ambarisiz. Janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam cho'rining egasiga qaradilar. Uni ozod qil, chunki u mu'min dedilar. Kichik mehmon. Bir kuni Hazrati Abbos o'g'li Abdullohga bu oqshom Rasululloh xolangning uyida bo'ladilar. Sen ham xolangning mehmoni bo'l. Vazifang payg'ambarimizning kechki ibodatlarini o'rganishdir. Qani ko'raylikchi, eplay olarmikansan dedi. Abdulloh hozircha balog'at yoshiga yetmagan, lekin nihoyatda zaki bola edi. Zimmasiga yuklatilgan vazifani ado etish uchun xolasi Maymuna onamiz roziyallohu anhuning uylariga bordi. Xolajon, bu kecha sizning mehmoningiz bo'laman dedi va vazifasini tushuntirdi. Rasuli muhtaram sallallohu alayhi vasallam oqshom kelib xotinlari yonida kichik bir mehmonchani ko'rdilar. Yotar mahal bo'ldi. Xotinlari bilan birga yotdilar. Kichik mehmonga oyoq tarafdan joy qilib berishdi. Kecha yarimlagan bir payt uyqudan uyg'ondilar. Turib o'tirdilar. Ko'zlarini ishqalar ekanlar, ushbu oyatlarni o'qiy boshladilar. Albatta, osmonlar va yerning yaralishida hamda kecha va kunduzning almashinib turishida aql egalari uchun bir yaratuvchi, boshqarib turuvchi zot mavjud ekaniga oyat alomatlar bordir. Ular turganda ham, o'tirganda ham, yotganda ham Allohni eslaydilar hamda osmonlar va yerning yaralishi haqida fikr yuritib deydilar. Parvardigoro, bu borliqni behuda yaratganing yo'q. Sen behuda biron ish qilish aybidan poksan. O'zing bizni do'zax azobidan asragin. Parvardigoro, sen kimni do'zaxga kiritsang, albatta uni rasvo qilibsan va bunday zolimlar uchun hech qanday yordamchi yo'qdir. Parvardigoro, albatta biz Parvardigoringizga iymon keltirdingiz. Iymon keltiringiz deb iymonga chorlayotgan jarchi Muhammadni eshitdik-u iymon keltirdik. Parvardigoro, bizning gunohlarimizni kechir, yomonliklarimizni amal daftarimizdan o'chir va bizlarni yaxshilar bilan birga o'ldir. Parvardigoro, bizlarga payg'ambarlaring orqali va'da qilgan narsalaringni jannat va mag'firat visolingdan bahramand etish kabi ne'matlaringni ato et va bizlarni qiyomat kunida sharmisor qilmagin. Albatta, sen va'danga xilof qilmaysan. Bas, parvardigorlari ularni duolarini ijobat etib dedi. Albatta, men sizlardan biron amal qiluvchi erkak yo ayolning amalini zoya qilmayman. Chunki birovingiz birovingizdandirsiz. Ya'ni erkak ayoldan, ayol erkakdan dunyoga kelgan. Bas, vatanlaridan hijrat qilgan, diyorlaridan quvilgan, mening yo'limda aziyatlar chekkan va mening yo'limda jang qilib qatl etilganlarning gunohlarini o'chiraman va ularni taglaridan daryolar oqib turadigan bog'larga kiritaman.
Bu Alloh huzuridan savob mukofot bo'ladi. Zero eng go'zal savob mukofot Allohning huzuridadir. Ey Muhammad, sizni kofirlarning shaharlarda kezishlari, ya'ni ularning har joyda kerilib yurishlari aldab qo'ymasin. Bu yelib yugurish, g'olibona kezishlar ozgina matodir. So'ngra joylari jahannam bo'lgay. Na qadar yomon joy u. Ammo parvardigorlaridan qo'rqqan zotlar uchun Alloh huzuridan ziyofat bo'lmiş, taglaridan daryolar oqib turadigan bog'lar bordirki, ular bu bog'larda abadiy qolajaklar. Yaxshilar uchun Alloh huzuridagi narsa, ya'ni savob ajr, kofirlarning vaqtinchalik kayf safolaridan afzalroqdir. Albatta, ahli kitob ichida Allohga hamda sizlarga nozil qilingan narsaga, Qur'onga ham, o'zlariga nozil qilingan narsaga, Tavrotga ham, Injilga ham iymon keltiradigan, Allohga itoat qilib bosh egadigan, Allohning oyatlarini ozgina bahoga sotib yubormaydiganlar ham bor ekani aniq ravshandir. Ana o'shalar uchun Parvardigorlari huzurida ajru savob bordir. Albatta, Alloh tezda hisob-kitob qiluvchi zotdir. Ey iymon keltirganlar, sabr qilinglar va sabr toqat qilishda kofirlardan ustun bo'linglar. Hamda kurash, jihod uchun doim belingiz bog'liq holda hozir bo'lib turinglar va Allohdan qo'rqinglarki, shunda zora najot topsangizlar. Oli Imron surasi 190-200 oyatlar. So'ngra turdilar. Devorda osoqliq mesh og'zini indirib, chiroyli tahorat oldilar va namoz o'qiy boshladilar. Oyoq tomonda yotgan bir kechalik kichik mehmon ham o'rnidan turdi. U ham tahorat oldi va kelib janobi payg'ambarimizning chap taraflarida namozga turdi. Rasul muhtaram alayhissalom o'ng qo'llarini orqadan uzatib, qorong'uda Abdullohning boshini topdilar. Qulog'idan ushlab, ohista uning o'ng taraflariga olib turg'izdilar. So'ng namozni davom ettirdilar. Abdulloh endi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bilan birga, lekin bir oz orqaroqda ruku va sajda qilar, salom bersalar, u ham salom berar edi. Shu tariqa 2 rakatda bir salom bilan jami 12 rakat namoz o'qishdi. Janobimiz keyinroq vitr namozini ham o'qib, tungi namozlarini tugatdilar. Abdullohga qaradilar. Seni yonimga tortganim sari sen nega nuqul orqaga chekinaverding deb so'radilar. Siz Allohning rasuli bo'lsangiz, siz bilan bir qatorda namoz o'qish odamga yarashadimi deb javob qildi kichik mehmon. Katta odamlarga xos bu so'zlar Rasululloh janobimizning Abdullohni bag'irlariga bosishlariga sabab bo'ldi. Keyin Abdulloh janobi haq yaratgan eng pokiza lablardan ulug' mavloga yuksalgan ushbu duoni eshitdi. Allohim unga kitobni o'rgat. Allohim din borasida unga chuqur bilim nasib et. Duolarning eng xolisi, eng samimiyi bu duo edi. U zotdan ey Allohning payg'ambari, mening haqqimga duo qiling deb so'ralmadi. Janobimiz bu muborak duoni ichlarida tabiiy otilib chiqqani va Abdullohni bu duoga loyiq ko'rganlari uchun qildilar. Kelajakda Ibn Abbos ismi bilan haqli ravishda shuhrat topadigan va Hazrati Umar roziyallohu anhuday po'lat irodali xalifadan izzat va ikrom ko'radigan, e'tibor etiladigan islomning buyuk olimi Abdulloh qimmatli xolasining hujrasida nabiylar sarvari alayhissalom bilan birga yolg'iz u zotning ko'ksalariga qo'yilgan holda ma'no olamlariga sayr etar edi. Maydonga chiqib kichik yoshda tushgan, shunga qaramay ilk kurashda g'olib kelgan edi u.
Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bomdod namoziga ortlarida bu nur yuzli bola bilan chiqdilar. Ertalabning ilm xazinasi Qur'on mufassirlarining eng buyuklaridan biri bo'lib yetishadigan kichik Abdulloh ibn Abbos. Abdulloh tunning aziz xotiralarini otasiga oqizmay tomizmay yetkazdi. Shu tariqa mu'minlarga muhim bir xizmat qilgan edi. Sulton Anbiyo alayhissalom janobimiz bir kuni tahoratlarini ushatib qaytayotganlarida yuzlarida mamnuniyat izlari balqir edi. Suvni kim hozirladi deb so'radilar. Men hozirladim ey Allohning rasuli deb javob qildi Abdulloh. Janobimiz alayhissalomning muborak qo'llari Abdullohning boshini siladi. So'ngra olamlar parvardigoriga iltijo qildilar. Allohim bunga haqiqatni va Qur'onning tafsirini o'rgat. Abdulloh payg'ambar yaqinlari ichida, balki ashobi kirom orasida bu xil duo olgan yagona inson bo'lish saodati va xususiyatini qo'lga kiritgan edi. Xotinini do'pposlagan er. Sobit ibn Qays iymoni sog'lom, ibodati davomli, janobi mavloga va rasuliga hurmat va itoati sobit bir kishi edi. Hatto guldiros ovozli bo'lgani bois ovozlaringizni payg'ambarning ovozidan balandlatmanglar oyati kelganida kunlarcha yig'lagan va oxiri Rasul muhtaram afandimiz unga jannat mujdasini berib tasalli etgan edilar. Ayni choqda Sobit juda xunuk, bo'yi past bir odam edi. Shuncha yil o'tganiga qaramay, xotini Sahla unga hech isina olmadi. Ora sira chiqib turgan tushunmovchiliklar uning yuragida nafrat tuyg'ularini alangalatib bordi. Ba'zan erini ko'rishni ham istamay qolardi. Holbuki, ota uyidan u kaltak yeyman, g'avg'oli tashvishli bir hayot kechiraman deb tushmagan edi bu yoqqa. Goho huda behudaga ko'tariladigan baqiriq chaqiriqlar bu baqiriqlarga mos xunuk aft va kaltagina bo'yi uning shundoq ham totsiz hayotiga qalampir separ edi. Yuragi to'lib yurgan shunday kunlarning birida Sahla Rasululloh alayhissalomning Alloh sizlarning yuzlaringizga qaramaydi, vujudlaringizga ham qaramaydi, balki qalblaringizga va amallaringizga qarab baho beradi deyayotganlarini eshitib qoldi. Xuddi bu so'zlar Sahlaga tegishli qilib aytilganday bo'ldi. Eriga baho berishda Allohning o'lchovini asos qilib tutgani to'g'ri bo'lmasmidi? Odamlar bir-birini ko'pincha chiroyli yoki xunuk o'lchovlari bilan o'lchaydi. Sog'lom yoxud cho'loqligiga ko'ra taroziga qo'yadi. O'rta bo'yli odamga biror bir narsa demagani holda novcha yoki pakana bo'lmag'ur laqablar taqiladi. Kalaka qilinadi. Ammo ulug' mavlo o'zi yaratgan qullaridan bir qismiga sening bo'ying juda kalta, sen juda xunuksan, sening ovozingni yoqtirmadim, qani jahannamga yuringlarchi demaydi hech. Binobarin yuzining chiroyli va xunuk bo'lishini Sobit o'zi tayin etmagan ekan, bu jihatdan unga achchiq qilishning ma'nosi ne? Ovozining dag'al, bo'yining past bo'lishi Allohning taqdiri ila emasmi? Alloh taolo Sobitni bu jihatlari uchun hisobga tortmasligi aniq. Ammo Sahla ham axir bir xotin, tuyg'ulari bor, orzulari bor. U yoqtirmaydigan juda ko'p narsa bor.
Oqshomlardan birida o'rtalarida chiqqan nizo ikki tarafdan ham alangalatilib g'avg'o boshlandi. Sobit bu ishni mukammal bir do'pposlash bilan oxiriga yetkazdi. Sahla bir burchakka chekindi. Kuchi ko'zlaridan oqizgan yoshlarga yetdi. Tonggacha ixlab chiqdi. Bu kaltak uning shundoq ham to'lib turgan alam kosasini toshirdi. Eridan tamoman ko'ngli qolishiga sabab bo'ldi. Hali tong otmasidan oq Rasululloh alayhi salomning huzurlariga yo'l oldi. Janobimiz har kechalik odatlari bo'yicha tunning bir qismini o'tkazib, ikkinchi qismida o'rinlaridan turgan yolg'iz o'zlariga farz bo'lgan tahajjud namozini o'qigan, so'ngra bir muddat dam olgan edilar. Bomdodga yaqin qolganida tahoratlarini yangilab, endi tashqariga chiqqan ham edilar, ayol kishining ovozi eshitdilar ovozini. Kim u? Deb so'radilar. Sahlaman, Sobit ibn Qaysning xotini. Nima gap? Bunaqa vaqtda seni bu yerga kelishga nima majbur qildi? Ey Allohning payg'ambari, men ortiq hayotimni Sobit bilan davom ettira olmayman. Nimaga bunday qarorga kelding? Sahla voqealarni bir boshdan tushuntirdi. Oxirida izoh berdi. Dini xususida kamchilik yo'q. Axloqiga ham bir narsa demayman, ammo endi bu yog'iga ishning mazasini qochirishdan qo'rqaman. Erlik haqqini inkor etib battar parishon bo'lishim mumkin, chunki ortiq chiday olmayman, dedi. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam Sobit oilasining bu holga tushganidan xafa bo'ldilar. Namozdan keyin uni yonlariga chaqirdilar. Sahla ham keldi, o'tirdi. Eshitganlarini bittama-bitta aytdilar. Sobit ularning hech biriga e'tiroz qilmadi. Sahla so'zga qo'shildi. Ey Allohning payg'ambari, Sobitga tegayotganimda u menga bergan mahr nikoh hadiyasi shundaycha turibdi, dedi. Janobimiz sallallohu alayhi vasallam uning nima demoqchiligini tushundilar. Xo'p, mahrni qaytarib berishga rozimisan? Albatta roziman. Janobimiz endi Sobitga qaradilar. Bergan mahringni olda, xotiningning talog'ini ber. Qur'oni Karimning bir oyati ushbu ma'nodadir. Sizlar uchun ularga xotinlaringizga bergan narsalaringizdan ularning mahrlaridan biron narsani qaytarib olishingiz durust bo'lmaydi. Faqat er-xotin Alloh buyurgan oilaviy turmush borasidagi qonun qoidalarini ado qila olmasliklaridan qo'rqsalargina durustdir. Bas. Agar ularning er-xotinning Alloh buyurgan qonun qoidalarini ado qila olmasliklaridan qo'rqsangizlar, u holda xotin eridan ajrashish uchun evaz qilib bergan narsada, ya'ni xotinning evaz berishida, erining shu evazni olishida ular uchun gunoh yo'qdir. Baqara surasi 229-oyat. Janobi Rasululloh alayhi salomning bu ajralishni amalga oshirishlari shu oyatga tayanar edi. Sahlaning maqsadi o'zi olgan mahrning hammasini qaytarib bo'lsa ham chidab bo'lmay qolgan bu er-xotinlikka nuqta qo'yish edi. Ikki mozor. Bir kuni payg'ambar janobimiz sallallohu alayhi vasallam do'stlari bilan birga Ummu Mubashshir ismli bir ayolning bog'ida mehmon bo'lishdi. Bir oz dam olishdi, suhbatlashishdi. Keyin u yerdan chiqib tarqalishdi. Yo'llarida ikkita mozor bor edi. Payg'ambar janobimiz to'xtadilar. Bir pas shunday turib qoldilar. Xuddi kimningdir gapiga quloq solayotganday yoki ko'z o'nglarida sodir bo'layotgan bir voqeani kuzayotganday edilar. Muborak yuzlariga boqqan kishi hozirgina olgan istirohat huzuri qochganini,
kayfiyatları buzulganını görür idi. O yerge kömülgen iki kişi azap çekiyapti. Bu azap tark etilişi qiyin bölmegen iki yomon amal tufaylidir. Bittasi sidigidan poklanmasdi, ikincisi odamlar orasida gap taşır, chaqimchilik qilar edi. Rasululloh janobimiz azoblanishlari sababini sahobalariga tushuntirgandan keyin menga yangi bir navda keltiringlar dedilar. Bilal roziyallohu anhu chopdi. Yangi bir xurmo shoxini olib keldi. Nabi akram sallallohu alayhi vasallam u shoxni ikkiga bo'ldilar. Mozorlarning bosh tarafiga bittadan siqib qo'ydilar. Nimaga bunaqa qildingiz, ey Allohning payg'ambari deb so'rashdi. Bu ikki navda to'q qurmagunicha ularning azoblari yengillatiladi deb marhamat qildilar. Bu mozorlarda yotgan ikki kishi mu'min musulmon edi. Kofir bo'lsa edi, Allohni inkor etish oxirat kunini yolg'on hisoblash kabi gunohlari turganda, bu kabi mayda gunohlardan azob chekishlari ma'nosiz bo'lardi. Kofirning mozoriga suqilgan navda tugul, hatto payg'ambar janobimiz ham yordam bera olmasliklari ochiq bir haqiqatdir. Bu yerdan ketishdi. Ammo u xotira o'sha yerda yo'q, unutiladigan xotira emasdi. Abu Hurayra roziyallohu anhu payg'ambarimizdan eshitgan bu hadis sharifni esladi. O'lik qabrga qo'yilgan zahoti u yerga qora tanli, moviy ko'zli ikki farishta keladi. Birining oti Munkar, ikkinchisiniki Nakirdir. Sen bu odam haqida nimalar der eding? Deb so'rashadi. U hayotligida doimo aytib yurgan so'zini takrorlaydi. U Allohning quli va rasulidir. Men iqrorman, guvohlik beraman. Allohdan boshqa hech bir iloh yo'q va yana iqrorman, Muhammad uning quli va elchisidir. Farishtalar undan bu javobni eshitgach, biz sening dunyo hayotida ham shunday deb yurishingni zotan bilib turar edik, deyishadi. Odamning qabri eni bo'yiga 70 arshin kengaytiriladi, yorug'lantiriladi. So'ngra bu baxtli kishiga qani endi uxla, deyiladi. Oila a'zolarimga qaytay, ahvolimni ularga bildiray, xavotir olishmasin. Odam shuni istaydi, ammo uning bu istagini o'rinlatish mumkin emas. Shu sababdan farishtalar unga takror uxla, oilasi ichida eng sevikli inson tarafidan uyg'otiladigan qalliq kuyov kabi uxla, deyishadi. Shunday qilib u o'zini Alloh taolo qiyomat kuni qayta tiriltirguniga qadar huzurli, rohatli uyquga toladi. Lekin o'lgan kishi munofiq bo'lsa, farishtalarning so'ragan savoliga javob o'laroq haqli u haqda gapirganida eshitdim. Ular nima deyishsa, men ham uni so'yladim, ammo ishning aslini, asosini bilmas edim, dedi. Shunda ikki farishta, biz zotan sening bu ahvolingni, shunaqa deganlaringni bilar edik, deyishadi. Keyin yerga uni qisish buyuriladi. Yer uni qisadi. Shunday qisadiki, qovurg'alari bir-biriga yopishib ketadi. Alloh uni qabridan turg'azish uchun qayta tiriltirguniga qadar bu azob davom etadi. Anas ibn Malikning xotirasi sal bo'lakcha edi. Balki u Rasululloh alayhi salom aytib bergan bu holatlarni ba'zi nozikliklari bilan esida saqlab qolgandir. O'zi doim janobimizning xizmatlarida bo'lgani va unda hali tig'day o'tkir o'smir bo'lgani uchun ehtimol. Yana boshqa farqlarni ham xotirasiga yanada yaxshiroq joylashtirib olganmi? Har holda uning rivoyati bunday. Inson qabrga qo'yilib,
Dostları onu taşlab getişgeç, u oyoq şarpalarını eşitadi. Qabrga ikkita farishta kirib keladi. Ular o'likni o'tirg'izishadi va bunday deyishadi. Qani aytchi? Sen mana bu odam haqida hayotlik paytingda nimalar der eding? Mo'min bo'lib o'lgan kishi bunday javob qiladi. Men uning Allohning quli va payg'ambari ekaniga guvohlik beraman. Farishtalar, jahannamdagi joyinga boq. Agar kofir bo'lib o'lsayding, shu yerga kirarding va jazoingni olarding. Endi esa Alloh bu joyni jannatdagi bir joyga almashtirdi. Deyishadi. Shunday qilib, u jannatni ham, jahannamni ham qabridaligida yo'q ko'radi. Keyin uning qabri eniga bo'yiga 70 arshindan keyin kengaytiriladi. Yam yashil bir bog'cha holiga keltiriladi va u to' qayta tiriltirguniga qadar shu ahvolda huzur ichida, ne'matlar ichida qoladi. Bu borada Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janobimizning so'zlarini qabr boshida eshitganlardan ba'zilari ko'ngillaridan ushbu ma'nodagi oyatni o'tkazadilar. Alloh iymon keltirgan kishilarni dunyo hayotida ham, oxiratda ham ustuvor so'z iymon kalimasi bilan sobit qadam qilur. Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldinroq bu oyatning qabr savoli bilan aloqador ekanini aytgan edilar. Qabrga qo'yilgan odamga farishtalar Parvardigoring kim, payg'ambaring kim, dining nima tarzida savollar berishadi. U agar mu'min bo'lsa, Parvardigorim Allohdir, payg'ambarim Hazrati Muhammad Mustafodir, dinim Islomdir deb javob qiladi. Bordi-yu, o'lgan kimsa mu'min bo'lmasa, bu savollarning javobini bera olmaydi. Mana Allohning iymon keltirgan kishilarni dunyo va oxiratda ustuvor so'z bilan sobit qadam qilishining ma'nosi shudir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mozor boshida qilgan bu qisqa va muhim eslatma u yerda hozir bo'lganlarning ruhlariga o'chmas izlar kabi naqsh etildi. Chunki bu hodisaning boshlanishi bor edi. Bu hodisadan oldinroq nabiylar sarvari alayhissalom janobimiz bir boshqa qabr tepasida gapirgan gaplari yuraklarni vahimaga solgan, qalblarni titratgan edi. O'shanda u zot dahshatga tushib o'liklarni qimmay qo'yasizlarmi deb qo'rqaman. Bo'lmasa sizlarga qabr azobidan bir qismini eshittirar edim. Degan edilar. Janobimizga do'st bo'lish saodatiga erishganlardan ko'plari ushbu duoni doim o'qib yurish lozimligini his etishdi. Allohim, do'zax azobidan senga sig'inaman, qabr azobidan senga sig'inaman, Masih Dajjolning fitnasiga aldanishdan senga sig'inaman, hayotning va o'limning fitnasiga tushishdan senga sig'inaman. Chunki bu duoni payg'ambarimiz Qur'ondan bir sura o'rgatayotganday ahamiyat berib o'rgatgan edilar. Xurmo shodalari. Ashobi kiromning bir qismi molli, savratli kishilar edi. Uzumzorlari, xurmozorlari bor edi. Ba'zan bog'imizdan deb bir ikki shoda xurmo keltirib masjidga osib qo'yishardi. Masjidga kelganlar, ayniqsa sufa ahli deb nom chiqargan kambag'al mu'minlar qo'llaridagi kaltaklar bilan turtib 4-5 ta xurmo tushirishar, shularni yeb ochliklarini ketkazishar edi. Bu xurmo shodalari ichida yaxshilari tanlab keltirilganlari ham
oç qolmaguncha yeyilmaydigan darajadagilari ham bor edi. Bir kuni Rasululloh alayhissalom masjidga kirib, tovonda osoqlik shodalarga ko'zlari tushdi. Xurmo juda sifatsiz edi. Hassalari bilan turtar ekanlar, bu sadaqa egasi xohlaganida bundan yaxshirog'ini ham bera olardi dedilar. O'sha yerda turganlardan Af ibn Molik oradan yillar o'tib o'sha xotirasini söylerken janobimizning ushbu gaplarini ham naql qildi. Bu sadaqani berganning o'zi ham qiyomat kuni shunaqa past xurmoni yeydi. Ko'p o'tmay janobi Mavlodan vahiy tushdi. Ey iymon keltirganlar, kasb qilib topgan narsalaringizning halol pokizalaridan va biz sizlar uchun yerdan chiqargan narsalardan infoq ehson qilingiz. Ehson qilish uchun ulardan o'zingiz faqat ko'z yumib turib oladigan past nopoklarini tanlamangiz va bilingizki, albatta Alloh behojat va maqtovli maqtovga loyiq zotdir. Shayton sizlarni agar infoq ehson qilsangiz kambag'al bo'lib qolishingizdan qo'rqitadi va fahsh ishlarga buyuradi. Alloh sizlarga o'z tarafidan mag'firat va fazl, boylik va'da qiladi. Alloh karami va karami keng va bilimdon zotdir. U o'zi istagan kishilarga hikmat, foydali bilim beradi. Kim hikmat berilgan bo'lsa bas, uning ko'p yaxshilik berilibdi unga. Va'z eslatmalarni faqat biladigan kishilargina oladilar. Infoq ehson qilgan har bir nafaqangizda va atagan har bir nazringizni shubhasiz Alloh biladi va Alloh taolo buyurgan sadaqalarni qilmay o'ziga zulm qiluvchilarga esa hech qanday yordamchi yo'qdir. Agar sadaqalarni oshkora bersangiz juda yaxshi. Agar kambag'allarga pinxona bersangiz o'zingiz uchun yana yaxshiroqdir va qilgan gunohlaringizga kafforat bo'ladi. Alloh qilayotgan barcha amallaringizdan xabardordir. Baqara surasi 261-267-271 oyatlar. Bu oyatlar sadaqa bergan mu'minlardan ko'plarining ko'ngillarini xilma-xil tuyg'ularga bir yo'g'irib oldi. Ko'zi ochiq inson jirkanadigan men buni olib nima qilaman? Sen bo'lganingda olarmiding deyishga arziydigan sadaqani bermaslik tuyg'usi yuraklarni qamrab oldi. Bundan oldinroq Abu Talhaning o'zlaringiz yaxshi ko'rgan mollardan Alloh yo'lida xarjlamagunlaringcha haqiqatda yaxshilikka erishmaysizlar ma'nosidagi oyat turtkisi bilan Bayraho nomli xurmozor bog'ini ehson qilib yuborgani ham xotiralarda jonlandi. Kambag'al musulmonlar ko'ngillaridan kechgan uylar tilga olinganidan mamnuniyatni his etishdi. Endi bundan buyon sadaqalar yomon xilidan bo'lmayacak. Allohning roziligini qozonish tuyg'usi va tushunchasi ustun bo'lajak. Bir ziyoratchi. Abdurrahmon ibn Abu Uqayl bir elchi guruhi bilan Madinaga keldi. Aslida bu shaharga kelishga ham Allohning rasulini ko'rishga ham oshiqib turgan joyi yo'q edi. Payg'ambarni hech ko'rmagan, ammo haqlarida so'ylanadiganlarni eshita-eshita nafratlanadigan bo'lib qolgan edi. Yo'lchilar tuyalaridan tushib masjidga kirishdi. Bo'sh joylarga o'tirishdi. Ajabo, payg'ambar deb tilga olingan kishi qay biri bo'lsa, Abdurrahmon tez ko'z yugurtirib chiqdi.
Masjiddagilarni tashqi ko'rinishidan hech ajratib bo'lmasdi. Hech qaysi podshohlarga yarashadigan shaklda kiyinmagan, o'rtada bir taxt ham yo'q. Bittasi gapiryapti, boshqalari hurmat ila tinglayapti. Gapirib turgan odamni podshoh deb o'ylash bir yoqda tursin, bir qabila boshlig'ichalik ham ayirib ko'rsatadigan belgisi yo'q. Ammo qiyofasi nuqsonsiz, nutqi mukammal edi. Dona dona so'zlarida mehmonlar chiroyli suhbat tinglashdi. Ichlaridan biri savol tashladi. Ey Allohning payg'ambari, egangdan payg'ambar Sulaymon alayhissalomga bergan ne'matga o'xshash mulk va saltanat so'rasang bo'lmasmidi? Payg'ambar janobimiz kulimsiradilar. Ehtimol sizlarning payg'ambar do'stingiz Alloh yonida Sulaymonning mulk va saltanatidan ham ustun bir mavqega egadir. Buyuk Alloh o'zi yuborgan har bir payg'ambariga qabul etadigan bir duo qilish haqqini bergan. Payg'ambarlardan kim dunyoni xohlagan va xohlagani berilgan, kim o'ziga isyon qilgan qavmga qarshi badduo qilgan va u qavm yo'qotilgan. Alloh taolo menga ham bir duo haqqini berdi. Men uni qiyomat kuni ummatimni shafoat etishga qo'llayman. Janob Rasulullohning bu muborak so'zlarini tinglagan Abdurrahmon xayolga toldi. Odam yashab turgan muhitiga ko'ra yanada yaxshiroq hayotni istaydi-ku. Qaniydi, hamma ham lashkar pashkari bilan ko'klarda uchsa, hayvonlarning tilini tushunsa, axir bular dunyo hayotiga mayli bo'lgan odam uchun axtarsa ham topilmaydigan ne'matlar-ku. Hatto tushda ham bunday saltanatni hech kim rad etmagan bo'lardi. Ammo bu payg'ambarning asosiy maqsadi fikri yodi shaxsida emas, balki abadiy hayot olamida ummatining saodatga erishuvida edi. Bu suhbat bu to'plantı oxiriga yetganida Abdurrahmon o'zining holatiga baho berdi. Haqsiz ekani ochiq edi. Bir odamga ko'rmasdan dushman bo'lish insofdan emasdi har holda. Abdurrahmon bu yerlarga musulmon bo'lish xayoli bilan kelmadi, lekin bu yerdan yana kofir va mushrikligicha qaytishga ham ko'nglini rozi eta olmasdi. Payg'ambar huzurlariga yo'naldi. U zot sallallohu alayhi vasallam aytib turgan shahodat kalimalarini dona dona qilib ishona ishona takrorladi. Yuragida tug'ilgan nur xuddi ko'zlaridan otilib chiqar, ovoziga ayricha bir totlik berar edi. Yomon xotinning kechirilishi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janobimiz bir kuni shafqat va marhamatdan so'z ochdilar. Hayvonlarga ham shafqatli bo'lish lozimligini aytayotib, bir voqeani gapirib berdilar. Buzuq bir xotin yo'lchilik asnosida rosa suvsab ketdi. Bir quduqqa duch keldi, tushdi va chanqog'ini bostirdi. Endi ketaman deb turganida bir it oldidan chiqdi. Jonivor tilini osiltirib, og'ir-og'ir nafas olar va qup-quruq chaqil toshlarni yalab yalar edi. Bu ham menga o'xshab suvsizlikdan o'lar holatga kelibdi deb o'yladi xotin. Yonida suv idishi yo'q edi. Qo'li bilan suvni ola bilmasdi, ammo itni bu holda tashlab ketishga ham yuragi chidamadi. Nihoyat ro'molini yechdi. Bir uchidan ushlab
quduq suviga pishdi. Yaxshigina shimitib olgach, itning og'ziga siqib ichira boshladi. Shunday qilib hayvonga jon kirdi, tetiklashdi. Xotinning bu ishlari Janobi Haq huzuriga ma'qul ko'rildi. Unga tavba nasib etdi, kechirdi va jannatga kiritdi. Boshqa bir rivoyatda itga suv ichirgan odam erkak ekani va quduqqa tushib poyavzaliga suv to'ldirib tishida tishlab olib chiqqani aytilgan. Ehtimol bular boshqa-boshqa voqealardir, lekin har ikkalasi ham marhamat va shafqat tuyg'ularini tarannum etadi. Har ikkala voqea ham Janobi Mavlo huzurida xush qarshilanayapti va kechirilishga sababchi bo'lyapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam janobimizdan bu voqeani eshitganlar beixtiyor: "Ey Allohning payg'ambari, hayvonlarga qilingan yaxshilikdan ham bizga ajr va mukofot bo'ladimi?" deb yuborishdi. "Ha, har bir jonliga qilingan yaxshilikka javoban ajr va savob bor." Ilgari aytgan ushbu muborak so'zlari ham xotirlarga tushdi. Bir xotin bir mushrikni to u o'lgunicha qamab qo'ygani tufayli azobga uchradi. Unga azob berilar ekan, "Sen uni qamaganingdan beri yedirib ichirmading, topganini yeding, topganingni yesin deb xoli ham qo'ymading, shu sababli azob ko'ryapsan" deyiladi. Hazrati Zaynabning vafoti. Makkadan kelishdi Habbor ibn Asvad boshliq bir to'daning hujumiga uchragan Hazrati Zaynab roziyallohu anhu u paytda yukli bo'lib, bu hujum qornidagi bolasi tushishiga sabab bo'lgan edi. Zo'rg'a Madinaga yetib kelgach, bu yerda osoyishta, huzurli hayot kechira boshladi, ammo baribir sihati tiklanib ketmadi. Eri Abul Os unda islom dinini qabul qilmagan edi. So'ngra ulug' Mavlo uni ham yurak amri bilan islomni qabul etgan holida Madinaga keltirdi. Rasul akram janobimiz Hazrati Zaynabni yangi nikohni lozim ko'rmasdan va mahr olmasdan ilk nikohi bilan Abul Osga qaytardilar. Bir-biriga ergashgan kunlar, ketma-ket o'tib turgan haftalar Hazrati Zaynabning gul yuziga tamoman so'lishlik keltirdi. Sog'lig'idan bir narsalarni olib ketdi. O'sha falokatli hujumdan beri qon to'xtamadi. Tobora zo'rayib borayotgan darmonsizlikdan ezildi. Xastalik uni so'ldirdi, ammo yuzidagi nurni ketkiza olmadi. Aksincha, so'lg'inlik ortgan sari muborak yuzi yanada nur bilan bezandi. Bu chehraga har termulganlarida Rasuli Kibriyo alayhissalomning shafqat va marhamat to'la yuraklari ta'rif etilmas qayg'uga to'lib toshar edi. Nihoyat 8-yilning ilk oylarida Hazrati Zaynab olamlarga rahmat bo'lgan sevikli otasini dunyoda tashlab ketdi va olamlarni yaratgan zotning mehmoni bo'lish uchun o'tkinchi dunyo ila vidolashdi. Ortidan Alloh yaratgan eng qiymatli ko'zlar yosh to'kib qoldi. Ummu Gulsum, Fatima va boshqa qadrdonlar bu achchiq ayriliqdan yuraklari yonib qovrilgan Sayyidul Anbiyoga hamdard bo'lishdi. Abul Osning uyi tom ma'nosi ila bir motamxonaga aylandi. O'lgan shunchaki xotinigina emas, balki olamlar parvardigori elchisining eng katta qizlari edi. Qolaversa, xotinining onasi Hazrat Hadicha uning o'z xolasi edi. Hazrat Zaynab Abul Osdan ikki farzand ko'rdi. O'g'li Ali balog'at chog'iga
yaqinlashgan paytlari vafot etdi. Endi ortidan yolg'iz qizi Umoma qoldi. Umoma onasidan yetim sifatida endi otasi-yu bobosidan doimo shafqat va marhamat ko'racak va kelajakda Hazrat Aliyga nikohlanib, Hazrat Fatima roziyallohu anhu vafot etishi bilan bo'shagan o'rinni to'ldiracak. Hasan va Husaynga chiroyli bir o'gay ona bo'lacak. Hazrati Zaynabni yuvish vazifasi mu'minlarning onalari Ummu Salama bilan Savda payg'ambarimizning sevikli enigalari Ummu Ayman bilan Madinalik ayollardan Ummu Sulaymning opasi Ummu Otiyaga topshirildi. Kerakli narsalar hozir qilinganida Rasul muhtaram tashqaridan ovoz berib qoldilar. Ummu Salama onamiz chiqdi. Uni 3 yo 5 marta yoki kerakli ko'rsalaring ko'proq yuvintiringlar. Yuvishni o'ng tarafdan tahorat a'zolaridan boshlanglar. Oxirgi yuvishda suvga hid beradigan kofur yoki unga o'xshash xushbo'y biror narsa qo'shinglar. Yuvib bo'lganlaringdan keyin menga xabarini beringlar dedilar. Hamma ish buyurilganidek ado etildi. Ey Allohning payg'ambari, yuvib bo'ldik deb xabar berishdi. Janobimiz bellariga o'ralgan matoni chuvalatib uzatdilar. Yuzlari qayg'uli edi. Buni unga kafan qilinglar dedilar. Ovozlari yuzlaridagi qayg'uga ech bo'lar darajada g'amgin. Bular bari yuraklarni to'ldirgan so'ngsiz shafqat va marhamatning chekayotganlari g'am alamning bir ifodasi edi. Oxirgi marta uyidan chiqarishga hozirlangan muborak jasadni nihoyat erkaklar yelkalariga olib mozorga yo'nalishar ekan, orqada chuqur g'am qayg'uga to'lib toshgan yuraklar, sel kabi yosh to'kayotgan ko'zlar qoldi. Yo'llarni to'ldirgan mu'minlar bilan birga bu ko'mish marosimiga qat-qat farishtalar ham qatnashayotgan edi. Janoza namozini 4 takbir olib, janob Rasulullohning o'zlari o'qib berdilar. So'ngra Zaynab o'ziga eng samimiy sevgi va hurmat iplariga bog'liq bo'lgan insonlarning yelkalarida baqiy qabristoniga kirib keldi. Bu yo'lning oxiri jannat bog'chalari bo'lajak. U yerda uni kutib olishga hozir turgan farishtalar unga xizmat uchun bir-birlari bilan musobaqalashajaklar edi. Qabrga Rasululloh o'zlari tushdilar. Qizlarining vafoti xabarini olgan paytlaridan g'am qayg'uga botgan muborak yuzlari hali ham o'shanday qayg'uli edi. Bir necha daqiqadan keyin sevikli qizlari tuproq ostida qoladi. Endi uni dunyo hayotida hech kim hech ko'rmaydilar, lekin dunyoda rohat va huzur topmagan, sihatli kunlarni sog'inib o'tgan jafokor qizlarining oxiratda huzur va saodat topishini juda orzu qilardilar. Mu'minlar Hazrati Zaynabning jasadi solingan tobutni yerga qo'yishdi. Qabr ichida Sayyidul Anbiyo alayhissalom jim turardilar. Ba'zilar janobimizning muborak yuzlaridan qayg'u ketib, o'rnini mamnuniyat egallagani ilg'ashdi. Ajabo, qizlarini tuproqqa berish onida janobimiz tuygan mamnuniyatning ma'nosi nima bo'lishi mumkin? Ko'zlarda ham, ko'ngillarda ham shu savol edi. Ammo hech kim bu savolni so'ramadi, chunki payti emasdi. Bir muddat o'tib, nabiylar sarvari janobimizning o'zlari bunday marhamat qildilar. Zaynabning zaifligini o'yladim. Qabr azobini yengillashtirishni egamdan so'radim. U qabul etdi. So'ngra
Abul Os ham tushdi. Tepadan uzatilgan muborak jasadni birga-birga olishdi. Ulug' Mavlo huzuriga yo'nalgan mag'firat duolari eshligida tushirishdi. Mehribon otasi 30 yoshda ekanlarida tug'ilgan Zaynab ilk iymon keltirganlardan edi. 31 yoshida vafot etdi. Tarix 8-chi hijrat yilining ilk oylari edi. Umrining 6 yilga yaqin qismini Madinada kechirdi. Baqiy qabristonining bugungi darvozasidan to'g'riga qarab 20-30 odim narida 3 qabr bor. Oldinroq vafot etgan Hazrati Ruqayya hamda oz vaqtdan keyinroq ortidan borajak Ummu Gulsum singillari bilan yonma-yon bu qabrlar to qiyomatgacha nur ila yorug' bo'lajak. Ulug' Mavloning bitmas tuganmas xazinasidan jala kabi u yerga rahmatlar yog'ilajak. Allohim mana shu ishonch bilan ularga 100 yillar berisidan ko'ngillarini bog'laganlar ham sendan rahmatingni talab qoladilar.